Putin Donetsk Xalq Respublikası va Lugansk Xalq Respublikasi mustaqilliklarini tan oldi. Kecha 21 fevral kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin Kremlda Ukraina shahridagi o'zini mustaqil deb e'lon qilgan Lugansk Xalq Respublikasi va Donetsk Xalq Respublikasini tan olish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Jarayon jonli efirga uzatildi. Farmonni imzolash marosimida Lugansk Xalq Respublikasi va Donetsk Xalq Respublikasi rahbarlari ham ishtirok etdi. Men uzoq vaqtdan buyon kechiktirilgan qarorni qabul qilishni zarur deb hisoblayman. Donetsk Xalq Respublikasi va Lugansk Xalq Respublikasining mustaqilligi va suverenitetini zudlik bilan tan olinadi degan Putin telemurojaat chog'ida. Putin Rossiya Federatsiyasi Federal Majlisida ushbu qarorni qo'llab-quvvatlashni, keyin esa har ikki respublika bilan do'stlik va o'zaro yordam shartnomalarini ratifikatsiya qilishni so'ragan. Bu ikki hujjat yaqin kunlarda tayyorlanishi va imzolanishi qo'shimcha qilingan Rossiya Federatsiyasi prezidenti